Assalomu alaykum, Metablog ishqibozlari. Mana Metablog uchun arabalarimiz tayyor bo'ldi. Hozir shu arabalarning baquvvatligini bitta sinovdan o'tkazib ko'rsatamiz. Ketdi, yur. Hozir mana qancha yuk ko'tarishini tekshirib ko'ramiz mana. Shag'al yuklaymiz. Chidamliligini tekshiramiz. Ko'rib turganlaringizdek, mana Metablogga o'tirib yurishan juda qulay. Burilishlari, hamma yo'qlari o'ziga yarasha mana Metablogga moslangan, juda qulay ishlab chiqilgan. Yemmalar. Qiynalmasdan burilasizlar. Dishlari aynaladigan qilib ishladingan. Ha, shag'al yuklaymiz mana. Mana to'ldirib shag'al yukladi arabaga. Kamida 350-400 kilo yuk bor, mana ketdi. Mana ko'rib turganlaringizdek, bemalol. Tortishiga Metablog umuman 7 ot kuchli Metablogda umuman qiynalmay tortyapti mana. Bemalol ishlasalaring bo'laveradi. Yük ko'tarishiga atak javob hamma yo'g'i temirdan, taylar profildan qilingan. Baquvvatligi bemalol mana. Mana olib kelib, agar behijolat yerlar ichida ishlatsalaring bo'laveradi mana. Hech qat deb qolmaydi, Metablog ham qiynalmaydi. Behijolat olib kelib ishlatsalaring bo'ladi. Ko'rib turibsizlar, mana Metablog qiynalmasdan yerdi ichida mana toshliq, hech qanaqa tekkiz yo'q, asfalt yoki nima yer emas. Bemalol yerdi ichida aravani tortib mana shag'al to'kib ketyapti. Kimga kerak bo'lsa mana ekranda nomerlar qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqib olishlaringiz mumkin. Aravalar behijolat garantiyasi bilan mana. Metablog umuman qiynalmaydi. Yerga go'ng har qanday o'g'itlarni tashlab toshlayim mumkin mana. Behijolat tortaveradi Metabloglar mana. Olib ketish kerak ekanmiz.